Eldor Shomurodov Falastin bilan o'yindan keyingi gap-so'zlarga munosabat bildirdi. O'zbekiston terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralashi doirasida Falastinga mehmonda imkoniyatni boy berib qo'ydi. O'yindan keyin har kim o'zicha xulosa chiqardi. Bu tabiiy holat. O'sha kuni o'yin payti maydon chetida bo'lgan va o'yindan keyin stadionda ham, mehmonxonada va futbolchilarning ahvolini o'z ko'zi bilan ko'rgan odam sifatida aytishim mumkinki, ular uchun ham bu kutilmagan natija bo'ldi. G'alati o'yin va hech kim kutmagan mag'lubiyat. Oxirgi kunlarda turli gap-so'zlar va mish-mishlar ko'payib ketdi. Biz esa bugungi Iordaniyada bo'lib turgan terma jamoamizning asosiy hujumchisi Eldor Shomurodovni suhbatga taklif qildik. Quyida Rostov a'zosi bo'lgan forvardimiz bilan savol-javoblarimizni e'tiboringizga havola etamiz. Falastin bilan o'yinda nima bo'ldi? Nima uchun terma jamoa o'ynay olmadi? Ba'zida shunday o'yinlar bo'ladiki, nima uchun unday bo'lganining sababini ayta olmaysiz. Bu biz yuta oladigan raqib deb o'ylayotgan edik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin o'lgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiyaman, ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мой шумара, барой миноксидил мегами, нам 7-5, барой решан дору гирип савда. Шума метонен, омада, я миджаб гирин. Интернети совсавда.ру Биринчи бўлим бизни назоратимиз остида ўтди. Лекин вазиятлар ярата олмадик. Бундай ҳолатда ўйин биринчи голгача давом этишини билиб турган эдик. Ўша биринчи голни биз ўрганимизда биз ғалаба қозонган бўлардик. Afsuski, ular birinchi bo'lib gol urishdi. O'sha goldan keyin so'nggi daqiqalarda ularda yana vaziyatlar bo'ldi. Yaqinda Rossiya chempionati doirasida Rostov bilan UEFA mehmoni bo'lganimizda ham shunday bo'lgandi. 0-2 hisobida imkoniyatni boy berib qo'yganmiz va nimalar bo'lganini hech kim tushunmagandi. Deyarli xuddi shunday vaziyat bo'lgan do'shanda ham Falastinga qarshi bahs birinchi o'yin va keyingi turlarda biz xatolarni to'g'irlashga va kerakli ochkolarni jamg'arishga harakat qilamiz. Nima uchun o'sha kuni maydonda yakka kurashlarning juda ko'pini mezbonlar yutishdi? Gol o'tkazib yuborganimizdan keyin bu holat ko'proq ko'zga tashlandi. Balki biz gol o'tkazib yuborishga tayyor emasmidik? Ruhiy ustunlik birinchi goldan keyin falastinliklar tomonga o'tdi. Nazarimda ular durang uchun to'p tepishayotgandi. Afsuski, kutilmagandagi goldan so'ng biz oldinga ko'proq kuch bilan o'tishga majbur bo'ldik va himoya ochilib ketdi. Kamiga o'zimizning xato bilan yana gol o'tkazib yubordik. Terma jamoa futbolchilarida moddiy tarafdan motivatsiya yo'q. Va shu sabab ular jonini berib o'ynamadi. Qabilidagi gap-so'zlar paydo bo'ldi. Terma jamoada o'yinchilar uchun haqiqatdan ham pul birinchi darajali motivatsiyami? Bunday gapni tarqatadiganlarning o'zlari ko'proq pulni o'ylaydigan insonlar bo'lsa kerak. Shaxsan o'zim hech qachon pulni birinchi o'ringa qo'ymaganman. Pul hamma narsani hal qilmaydi. Boshqa yigitlar ham bu yo'lda pul asosiy planda emasligini biladi. Har bir futbolchi yoshligidan milliy terma jamoaga ilinishni va terma jamoa libosida to'p tepishni orzu qiladi. Shu jumladan o'zim ham. Qanday qilib yoshlikdan niyat qilgan orzusiga erishgan futbolchi u yerda pul uchun o'ynashi mumkin? Terma jamoada hamma xalq uchun, muxlislar uchun o'zi va oilasi shani uchun o'ynaydi. Bu yerda pul hech qachon birinchi o'rinda turmagan. Jamoada hamma g'alaba qozonishni va muxlislarni xursand qilishni xohlaydi.
Futbolchilar murabbiyni ketkazish uchun atay o'ynashmadi degan gapga qanday fikr bildirasiz? Qanday qilib unaqa bo'lishi mumkin? Bu hech bir bolani xayoliga ham kelmagan narsa. Odamlar bunaqangi gaplarni qayerdan o'ylab topishiga hayronman. Terma jamoada hammamiz bir oilamiz va bu yerda kimningdir siqib chiqarish yoki ketkazishtirish haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hammaning xayoli faqat bir narsada – jahon chempionatiga chiqish. To'g'ri, biz kutilmaganda yutqazib qo'ydik. Mag'lubiyatdan keyin turli fikrlar va shubhalar bo'lib turadi. Lekin bu darajadagi gaplar juda noto'g'ri. Falastin terma jamoasi murabbiylari O'zbekistonni juda yaxshi o'rganishgan va shunga yarasha tayyorlanishgan. Sizni ham 2 nafar baquvvat himoyachilar qo'riqladi va imkon bermadi hisob. Nima uchun biz ularga qarshi mana shunday tayyorlanmadik? Raqibga jiddiy qaramadikmi? Shaxsan o'zim 1-sentyabrda terma jamoa ixtiyoriga yetib keldim. Vaqtimiz yetgancha raqibni o'rgandik. Orada vaqt qisqa edi, lekin shunga qaramay ularni o'rgandik. 2 nafar yaxshi hujumchisi borligini bilardik va ular himoyada ko'proq uzun paslar bilan chiqishini ko'rsatishdi bizga. Afsuski, maydonda kurashlarni ko'proq ular yutishdi. Biz kurashlarda yutqazganimiz uchun ham mag'lub bo'ldik. Bunday o'yinlarda kurashlarni yutqazmaslik kerak. Tolibjon Qosimov suhbatlashdi. Amman, Iordaniya. Chempionlik kamari uchun kechgan markaziy jangda Muzaffar braziliyalik raqibini nokautga uchratdi. Fotogalereya. Buxoro shahrida o'tkazilgan qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston va dunyo yulduzlari ishtirokidagi katta sport oqshomi yakunlandi. Oqshomning markaziy jangi og'ir vazn toifasida chempionlik kamari uchun kechdi va unda hamyurtimiz Buxoro yo'lbarsi Muzaffar Rajabov hamda braziliyalik taniqli aralash qoidalar ustasi Michael Falcao o'rtasida bo'lib o'tdi. Jang muddatidan avval yakunlandi. Muxlislarning olqishi ostida jangni ko'tarinki kayfiyatda boshlagan Muzaffar olis Braziliyadan kelgan raqibini texnik nokautga uchratdi va chempionlik kamariga ega chiqdi.